Necha yili bilan aka? 2001-yil ishlab chiqarilgan aka mana. Xo'p, Mati so'ragan obunachilarimizga kraska baho berishyaptimi bugungi bozor? Qo'shilsa aloq etsin. 28 ko'rdi-da? 27 yarim, 28 ko'rib turchi. Xo'p. Telefon raqam bunga. Xo'p, yili necha? 2009-yil ishlab chiqarilgan akalar. Biz minaman degan obunachilarimizga. Bu ham bank orqali chiqaradi-da bu ham, ha? Bank orqali kelishamiz, yumshoq balmi bor. Kelishtiramiz. Bugun qancha ko'rdi? 4000 ko'rdi. 4000 ni ko'ryapti. Bank orqali kelishamiz. Aka ham beradi uni. Necha pul? 1.5 puli borga chiqadi. 1.5 borga chiqadi. 2.5 ni puli borga eplasak bo'ladi, ha, aka. Akalar 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Matisimiz navbatdagisi. Balonlari ham yangi ekan. Yumshoq balonlar qo'yib qo'yibdi. Hurmatli obunachilar, bu qismga Matislardan Andijon mashina bozoridan video qilib tayinlaganman. Bank orqali chiqadiganlari bor, bemalol o'tib ko'rishingiz mumkin. Mustang News kanalidan akalar. Gazini bosamiz, Andijondan bo'ldi. Yakshanba kuni qo'ldan kelgancha video qilib tayinladik akalar. Qisqaroq bo'ldi, lo'nda qilib video qilib tayinladik. Sog' bo'linglar. Odamlar butun umrini qiyin ishlarda, og'ir ishlarda va eng asosiysi kam oylikka ishlab o'tkazib olishga tayyor, lekin bir oy vaqtini biznes boshlashga tavakkal qilib ko'ra olmaydi. Masalan, men 6 yildan beri biznes qilib, hozirgacha 1 million dollardan ko'p pul topgan bo'laman. Va hayotimni biznessiz tasavvur qilmayman. Umuman boshqa yerda ishlashni o'ylamaganman. Faqat biznes. Katta pulni men o'zi biznes orqasida o'zimni tajribamdan o'tkazib ko'rdim. Oxirgi paytlarda biznesda yangilik paydo bo'lgan marketplace'lar. Azon, Wildberries va shunga o'xshagan 5 tadan ko'p marketplace bor va odamlar shu joyda 1000 dollardan 300 ming dollargacha foyda qilib ko'ryapti. Asosiysi ruslar, o'zbeklar kam orasida. Nimaga? Biz biznes qilishni bilmaymizmi? Bilamiz, qo'limizdan keladi. Nega urinib ko'rmayapmiz? Hozirda Azondagi savdoyim maniki 1 million rubldan ko'proq bo'lyapti va shu darajaga sizlar ham chiqishingiz mumkin. Katta-katta pul foyda topishingiz mumkin biznes orqasidan. Bemalol bizga kelib, Sof Akademiyaga kelib, biznesni o'rganib ketishingiz mumkin. Butun Rossiya bo'yicha, boshqa shahar, boshqa davlatlarda ham o'rgata olamiz. Necha yil bilan aka? 2001-yil ishlab chiqarilgan aka mana. Xo'p, Mati so'ragan obunachilarimizga kraskasi qanday? Ozgina detallar bor, unaqa ko'p o'zi random bo'yib turibdi. Ha, ozgina detallari bor. Qolgan joylari yaxshi. Yumshoq balonlari yaxshi holatda. Xo'p, ichki salon chexol bar qo'yilgan, ilolim pollik rul akalar. 352 ming yurgan mashinamiz. Luks mashina akalar. Xo'p, motor holatimiz. Zo'r, rasport yo'q motor. Zo'r, yazi bor, akkumulyator holati. Chaklari, oldi holatlari, litrlarini ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bagajlarni bir ko'rsataymi? Arqa salonlarimiz. Xo'p, mana arqa holatlar. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Ochilmasa qo'yaring agar. Necha pul aka narxi? Buni 3300 deb yopib beramiz. 3300 kami bor, kelishtiramiz, ha? Kelishtirib beramiz. Bo'ldi. Mana arqalari ham ochildi, 65 tali gazlari bilan. Chaklari bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p. Mati so'ragan obunachilarimizga baho berishyaptimi bugungi bozor? Qo'shilsa aloq etsin. 28 ko'rdi-da? 27.5, 28 ko'rib turchi. Xo'p. Telefon raqam bunga. 90lik 257 36 46. Variant bank yo'llari? Bank orqali kelishamiz. Oldindan 1.5 puli bo'lsa chiqaradi. Keyingisi? Bel og'rig'i namdan, bosh og'rig'i g'amdan, g'amdan ko'pchilik insonlarning sochi oqarib ketadi yoki yosh keksalashgan sari sochlar oqarib ketadi. Ana shu holatlarni bartaraf etib berish uchun Sof Savdo internet magazinida Antiselverin mahsulotlaridan foydalanasiz. Effekti juda ham zo'r bo'ladi. Bir kurs litsenasida 50-60%gacha oqargan sochlarni, 2-3 kurs litsenasida esa 100%gacha oqargan sochlarni qoraytirib berish mumkin. Mana shu ekranda ko'ringan raqamga qo'ng'iroq qiling. Batafsil ma'lumotlarni olasiz yoki zakaz berishingiz mumkin. Salomat bo'ling.
Bestimiz? Bestimiz var. Hop, yili necha? 2009 yılda ishlab chiqarilgan akalar. Best minaman degan obunachilarimizga. Bu ham bank orqali chiqaradi-da bu ham, ha? Bank orqali kelishamiz, yumshoq balonlari. Kraskalari qanday aka? İkkita detal olasiz. İkkita detalida kraskasi bor. Qayerda misol? Eshik bilan kirilo. Eshik kiriloda. Kiriloda. Qo'lim sig'madimi? Qancha yurgan bu aka? 300 ming. 300 ming yurgan. Xo'p. Motor holatimiz gazi bor, motor hada o'ylari. Zo'r. Xo'p. Kirilo yangi bu qo'yilganmi? Ha, kirilo qo'yilgan, o'rnatib qo'ygan. Aha. Jaldayemayam. Chekol taqilgan, lilolim poldagi akalar, salon qismlari mana. 299 ming yurgan mashina, magnitofon bor, gazi bor. Mana salonlarni ko'rishingiz mumkin, chekollari ham taqib qo'yilgan mashinaga akalar. Xo'p. Mana salon. Gaz 65 talik, chaklariga keladigan bo'lsak, mana bu tomondan ko'rinishlari, zapaskalari bor, arqalari yaxshi, pardalari qo'yib qo'yilgan. 2020 gaz balonlar qo'yilgan ekan mana akalar. Gap yo'q. Qani bir yo'q ko'rsatamiz. Suvlari butun bestimiz akalar. Nech pul narxi? 4600 beramiz. 4600 kami bor. Kelishtiramiz. Bugun qancha ko'rdi? 4000 ko'rdi. 4000 ni ko'ryapti. Bank orqali kelishamiz. Bank ham berandi uni. Nech pul? 1.5 puli borga chiqadimi? 2000 borga chiqadi. 2000 1.5 ming puli borga eplasak bo'ladi, ha aka. Bunga telefon raqam? 90lik. 257 36 46 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Ikkinchisi. Xo'p, akalar. Bu H9mi? 2006 yılda ishlab chiqarilgan akalar. Xo'p, Matiz so'ragan obunachilarimizga kraskasi bormi buni aka? Bir qator asbijit. Old arqalari butun kaltaga yo'q-a? Yo'q. Balonlarimiz oldilari yaxshi. Xo'p, gazi bor akalar. Asbijit bo'lgan. Sariqi bo'yalmagan bu? Yo'q. Sariqi bo'yalmagan. Mana oldi balonlarimiz. İçki salonga keladigan bo'lsak, chekol taqilgan, barq qo'yib qo'yilgan. Lilolim poli qilib qo'yilgan, eshik holatimiz. Rul holat akalar. Xo'p, 200 ming yurgan, magnitofon bor akalar. MX pozitsiyada. Xo'p, Matiz akalar. O 65 tali gazlari bor. Xo'p, mana arqalar ancha-muncha. Bezekini saçıp koyup da kiraske. Bunun arkı ne çıplı ki? 3600 dolar kamı var. Keliştiremiz ha? Hop, banki orkalı kelişemiz mi? Ne çıplı pulu var ki çıkalı? Bir yarım pulu var ki çıkı orada. Verme yanımız kança buluyor bugün gibi o zaman? 3000 gibi verme yapsız. Telefon rakam bunu size. 90'lik. 257. 36-46 rakamları gel okuya çıkasılar. Bozoruz bir sanki. Hop, katta prizimizge tracker birimiz. 2019 yıl. Hop, Nexi 3'ümüz bana görüşüyle mümkün. Legendar bir avtomat kerobke. 2021 yıl. Hop, 2021 yıl mekanik kerobke. Kora rengde Nexi 3'ümüz. İyi Captiva'mız 2010 yıl. Stanley Svet'te. Cobalt'ımız 23. Hop. Avtomat kerobke. Legendar ne 5 ta avtomobil qo'yilgan shoshilamiz. Xo'p, 3600 ta bilet 1.5 ming rubldan. Shoshilamiz akalar. Akalar 2008 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Matisimiz navbatdagisi. Balonlari ham yangi ekan. Yumshoq balonlar qo'yib qo'yibdi, chekollari taqilgan. Mashina prostoymi aka? Ha, prostoy. Kraskalari qanday? Kraska mana shu ikkita eshik bilan. Mana shu ikkita eshik. Ha, atak eshiklar yechilmagan, shu qirg'i o'tilgan, sepilgan. Shu ikkita eshik keman yonboshida bor aka. Mana bitta bor. Zatnida. Kirilodami? Tekkan mana shu yerda. Mana shu yerda bor. Atak stoplari ham yangidek. Xo'p, tonirovkalari qilib qo'yilgan. Salonlarini bir ko'rsatay. Chekollari taqilgan, lilolim polik. Salonda kamchilik yo'q ekan akalar. 49 ming aka. Yurgan 49 ming. Benzinmi mashina? Propan aka. Ha, propan. Bo'ldi.
49 bin yürgen akeler, magnetofon, bar, çihol, lolum kapoyluyen. Hop, salon tayyor, eşiklerimiz. Hop. Balonları yenge. Hop, propan koyulgen. 50 bin yürüman takeler, maşine. Oldular peçet bana, kapotlarını yap, görüşüyle mümkün. Maşine tırnak. Uzun maşine bilinip durup da hiç kança yürüme gene. Ha, uzun bilinip durup da. 35 TL mi bu? 35 TL, 530 euro adı bitti. 530 euro adı. Prasola uzun ekonomik ne bulut da. Neç bulduğumuz hake narkını? 4400 dolar kemi bu. Keleştirebiliriz. Variantçı, bank yolları. Hake, bank yolu uğradı. Bank yolları keleşemiz. Bugün baha verişmedi mi? Koşul salakı çıksın. Törü 52 vermeyapsız. Telefon rakamız? 94'lik. 682. 94'lik. 94'lik rakamları gel. Alakı çıkarasılar. Bozoruz versin.